Onasini emsin, ba'zida shaytonim aytadi, "Ketvor bir Afrikaga, hindularni oldiga, uy joy qilaman demaysan, pul mul demaysan, tayoqni ko'tarib ha hu ha hu deb yuraverasan", deydida. Haqiqatdan ham shunaqa. Borsam, borganimda yaxshi bo'lardi. Hammasi qoravoylar ichida eng chiroylisi o'zim bo'lardim, oppoqqina. Hamma qizlar menga oshiq. Oho, yozishni o'rgatardim, ovqat qilishni o'rgatardim. Ichida men daho bo'lardim. Buyuk shamani bo'lardim ichida. Lekin g'am qilmaysan, uy joy, sovuq, unday bunday demaysan, mazza qilib yashaysan. Endi o'sha yoqqa ketaman Afrikaga, onasini emsin. Bo'lmadi bu hayot. O'ylanmaydigan yashay, faqat qorin uchun yashaydigan hayotga ketaman. Afrika, meni kut, men ketyapman.